davom etadi. Amalga oshirilayotgan tizimli chora-tadbirlar natijasida ba'zi sohalar kesimida uchrayotgan muammo va masalalar o'z yechimini topmoqda. Bu borada elektr energiyasini uzatish tizimida ham modernizatsiya ishlari olib borilyapti. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 377 ta qishloq va mahallalarda 1967 km elektr tarmoqlari va 500 ta transformator punktlarini yangilash ishlari to'liq yakunlandi. Jumladan, obod qishloq dasturi asosida 1712 km, obod mahalla dasturi bo'yicha 270 km'dan ortiq elektr uzatish tarmoqlari yangilandi. Transformator punktlarini modernizatsiya qilish borasida esa obod qishloq dasturida 463 ta, obod mahalla dasturida 92 ta yangi transformatorlar o'rnatildi.